Tezlashingli, kalishni turimi oyoqda zaxud ketib qoldi. Efirdasiz. O'zbekistonda yangi Guinness rekordlari o'rnatilmoqda. Bizning qahramonimiz o'z sevgilisining tug'ilgan kuniga yetib borgunga qadar ko'zini bir marta ham yummaslikka qaror qildi. Demak, bizda vaqt ketdi. Oksana? Yurakim solli chillirman Birga baytaman sirimni boshqalarga bildirman Darma-dar bo'larim bo'ldi jonginam sog'intirman Dilni dori yayramasa darding aytaman deman Dorimning ajab siri bor Sozi yurakim dardi nolasiga o'xshar Siri bilan ta'siri bor Olloh seni tinglab yuragim kel Dorimning ajab siri bor Sozi yurakim dardi nolasiga Eslatib o'tamiz, biz to'g'ridan to'g'ri efirdamiz. Qahramonimiz piyoz to'g'rash jarayonida ham hattoki ko'zlarini yummadi. Gulyor, ko'zlaringni sevib jonim dedim. U joningga shirin jon qurbon, sog'inib ko'zi xumorim dedim. Lekin nega kelmaysan? Boray desam yoningga yo'llarim uzun. Manzilingga chorlagan yulduzim Chalg'imay chamazoringga kirib olay Jonim joningga parvona ostonamda kutib olay Dorimning ajab siri bor Sozi yurakim dardi nolasiga o'xshar Siri bilan ta'siri bor Nola seni tinglab yuragim kel Dorimning ajab siri bor Sozi yurakim dardi nolasiga o'xshar Siri bilan ta'siri bor Nola seni tinglab yuragim Americano. Qahramonimiz ko'zlarini yummaganiga 3 soat bo'ldi. Guinness rekordlari o'rnatilishiga roppa-rosa 1 soat va 5 daqiqa vaqt qoldi. Nolasiga o'xshar siri bilan ta'siri bor Nola seni tinglab yuragim kel Dorimning ajab siri bor Sozi yurakim dardi nolasiga o'xshar siri bilan ta'siri bor Nola seni tinglab yuragim kel Birini kuylasam birining dodi jo'r bo'ladigan yeri bor Yuragim dardi nolasiga o'xshar. Demak, Guinness rekordlari yangilanishiga roppa-rosa 25 soniya vaqt qoldi. 4 soat davomida ko'zini loq qilib ochib yurish qiyin. Toba qildim. Voy! Hay, rahmat. Choy Dorimning ajab siri bor Uzura